Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun mini quyonchilik fermamizda yana yangi o'zgarish bor. Sharxondan Nodir aka Ibrahimovdan xudo xolasa 3 par, ya'ni 3 ta ayol, 3 ta urg'och 33 kunlik buyon quyonlarimizni olib keldik. Toza italyanskiy qo'l quyonlarimiz. Hozir bu quyonlarimizni quyonxonamizga olib tushib, joylab, joylash jarayonidan xudo xolasa video lavha joylab boramiz. Quyonlarimizni xudo xohlasa bitta katayda alohida qildik. Shu tomonga joylaymiz. Ko'rib turganingizdek, razmeri 55 ga 1 metr. 6 ta quyonimiz uchun ancha ideal, chiroyli holatda bo'lgan joyimiz. Qani bularni olib joylaymiz xudo xohlasa. Korobkasini ochgan holatda ham bir qator ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, ko'rishingiz mumkin. Chiroyli bo'lgan quyonlarimiz. Albatta liniyamizni kengaytirish, ya'ni yangi qonlarni qo'shish muhim. Hozirgi kunda Toshkentdan olib kelamiz degan niyatlarimiz bor. Yo'l yomonligi uchun, havolar hali rasmiylashmaganligi uchun olib kelmayapmiz. Xudo xolasa Toshkentdan ham, Leyla opadan ham yana bir 5 par xudo xolasa quyonlarimizni olib kelamiz. Xudo xolasa mana quyonlarimizni ham joylab oldik. Endi hozirgi kunda 33 kunlik deb berdim. Bu quyonlarimizni rosmona yana 3 oy boqamiz. 3 oydan keyin erkak quyonga tayyor bo'ladi qo'shilishga. Erkak quyonlarni esa yana 4 oy, 4,5 oydan keyin keyingi boshqa quyonlarimizga qo'shib nasl olishda davom etamiz. Xo'sh, hozirgi kunda fermamizda ham bo'g'oz quyonlarimiz bor. Bu quyonlarimizdan birinchisi mana ko'rishingiz mumkin. Bola bergan. 7 ta bola beribdi. Buni kecha kuni ko'rdim. Xudo xolasa bu quyonlarimiz ham joy tayyorlagan. Bu tomonda kecha kuni quyonlarimizni ajratdik. Bu quyonlarimiz 40 kunlik bo'lgan quyonlarimiz. Ancha chiroyli, katta bo'lib qoldi. Bu tomonda yana boshqa tomonda quyonlarimiz bor. Bu tomonda ko'rishingiz mumkin. Bu quyonlarimiz xudo xohlasa 29-dekabr tug'ilgan bo'lsa 2 kun, 31 kun. Bu quyonlarimiz ham 40 kunligiga borib qolyapti. 35 kun, 40 kunlik bo'lgan quyonlarimiz. Va bitta quyonimizni karantinga qo'yganmiz. Xudo xolasa bu quyonimizni ham erkak quyonga qo'shamiz. Albatta bizni kanalimizni ko'rishda, kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa bu yilgi planlarimiz katta inshaalloh. Shuni ustida ishlab boryapmiz. Nasib bo'lsa bu yil ena quyonlarimiz, ya'ni samka quyonlarimizni xudo xohlasa bir 50 boshqa olib chiqmoqchimiz. Sizlar bilan real tajribalarda borishga harakat qilamiz. Biz kanalimizni kuzatishda davom etinglar. Qo'llab-quvvatlagan holatda like, kommentariyalarda faol bo'lishinglarni so'rab qolamiz. Barchalarni kuzatib borgan vaqtingiz uchun rahmat deymiz. Sog' omon bo'linglar. Xudo xolasa yangiliklar juda ko'p. Sekin-asta har haftada bittadan video qo'yib borishga harakat qilaman. Har haftada yangiliklarni bo'lishib boramiz xudo xolasa.